üç köprük tumanı getip geldik. Aynı adamda korup durgan bu sanoat zonası, Boboşbek sanoat zonası bulup bundan 3 ay oldun kelganimizde bomboş yer bir çol halatını görgendik. Bana 3 ay otup ki bugün yetip geldik jurnalist, bloggerler cüdeyen bir acayip imaratlarını kuruluşuna bir guvah bulu yapmış. Bugün bana üç köprük tumanında Prestor Matbuat Anjumanı'nda katnaş yapmış. Prestorda birinchi Boboshbek mafiya hududida joylashgan savdo kompleksidan boshlandik. Yaxshi qurilayotgan joy. Reja yaxshi. Taxminan 300 dan ortiq ishlab chiqarish faoliyatlari qurilyapti ekan. 300 dan ortiq savdo do'konlari bilan birgalikda bir qiziq ma'lumot oldik. Boboshbek mafiya hududida taxminan 700 ga yaqin xonadon bo'lib, shundan 500 tasi tadbirkorlik, ya'ni xususan trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish bilan shug'ullanar ekan. Yana ham qo'llarini esa ularda ko'pchilik kredit mablag'lari hisobiga emas, shaxsiy mablag'lari hisobiga tadbirkorlikni olib borishar ekan. Havas qildik. Cho'pik tumani Farg'onani Namangani desa bo'ladi, trikotaj bo'yicha O'zbekiston Turkiyasi. Ko'prik tumanidaman. Uch ko'prikda jurnalist va blogerlarga matbuot anjumani press tur tashkil qilinib, hozir Boboshbek degan bir shaharchasiga, shaharcha desak ham bo'ladi. O'sha joyga borib, ulkan qurilish ishlarini ko'rdik. Tadbirkorlarga yaratilayotgan sharoitlarni ko'rdik. Endi yaxshi, haqiqatan ham agar shuncha zavodlar, shuncha qurilayotgan binolar ishlab ketsa, ilohiyim ishlasin. Ishlasa tadbirkorlik juda ham keng rivojlanadi. Tadbirkorlik rivojlansin, xalqimiz boy bo'lsin, oddiy xalq, shu oddiy aholi, ayniqsa eng chekka-chekka tumanlardagi yoshlar ish bilan ta'min bo'lsin. Eng muhimi shu, kambag'allikni yo'qotishni birinchi yo'li ularni ish bilan ta'minlab, bu narsani men qayta-qayta ijtimoiy tarmoqlarda bong uraman. Mana bugun Uchko'prik tumanida press tur bo'lyapti. Press turda bizni ajablantirgan narsalar juda ko'p. Ya'ni xomashyolar narxlari arzonligi bizni ajablantirdi va yana ham xalqqa shu narsalarni yetkazib berishda faol bo'layotgan fuqarolarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz.